Bolani aql o'sish darajasiga uchastni shkola ta'sir qiladimi yo'mi degan savol bilan chastniga berish kerak-da. Agar chastnik emas, o'zingiz maktabingizda shu narsa bo'ladigan bo'lsa, zachem туда расходовать? Это неправильно будет. Har doim har bitta harakatingizni hisoblanglar. Bitta teng ketyaptimi, 1 dollar ketyaptimi, bu расходmi, bu investitsiyami deb o'zingizga savol beringlar. Qaytib keladigan bo'lsa, investitsiya uni qilaveringlar. O'qishga bo'ladimi? Qaytib kelsa bo'ldi. Qaytib kelsa bilinglarki, bu investitsiya kapitaldan ketyapti, bu plusga ishlayveradi. Agar u qaytib kelmasa, maksimum u narsani qisqartirishga harakat qilish kerak. Qaytib kelmaydigan narsalarga. Yeb ichdingiz, qaytib kelmaydi. Kiyindingiz, qaytib kelmaydi. Misol uchun, telefon oldingiz, u qaytib kelmaydi. Televizor oldingiz, u pul qaytib kelmaydi sizga, ko'p pul. Lekin bitta kitob oldingiz, o'qidingiz, bilimingiz ochdi, daxod sifatida sizga qaytib kelgan bo'ladi. Ko'rishingiz kerak. Yoki bo'lmasa telefon oldingiz, lekin u telefon evaziga sizda daromadingiz o'sishga xizmat qilyapti. U yerda investitsiya uje. Lekin telefon oldingiz prosta boshqalarga ko'rsatish uchun. U rasxot uje. Yerda ne investitsiya? Misol uchun telefon oldingizda qanaqadir funksiyalari bor, SMM bu narsangizga ishlatyapsiz. Yerda investitsiya uje, ne rasxot. Yo kompyuter oldingiz. O'yin o'ynashingiz ham mumkin, eta rasxod. Lekin kompyuterga dizayn, mizayn, video bir narsalar foydalanib, programmalar qilib, daxodingizni oshirishingiz mumkin. Bilimingiz oshadi, daxod oshadi. Eta investitsiya уже. Любой narsani с точки зрения investitsiya qarasanglar, plusga ishlayveradi hamma narsa. Savollar bormi? Tushunmagan joylar savollar bo'lsa, aytsanglar. Nimaga investitsiyani yetdi, passiv daromad 8 qildik. Ular boshqa. Investitsiyalar soni har xil bo'lishi mumkin. Har birini tahlil qilish uchun atdelni passiv daromadni yozib chiqsangiz yaxshi bo'ladi. Passiv daromad 1, passiv daromad 2, passiv daromad 3, passiv daromad 4 qilib soni ko'p bo'lsa, har birini yozib chiqib, samaradorligini hisoblashingiz bo'ladi. Investitsiyani 1, investitsiya 2, investitsiya 3, investitsiya 4 qilib investitsiyalaringizni samaradorligini aniqlashingiz mumkin. O'shaning uchun atdelni yozsa ham bo'ladi deb aytaman. Agar umuman bo'lmasa, yo'q bitta bo'lsa, bitta qilib yozsangiz ham bo'ladi. Foyda keladi. Foyda bilan foydani farqi bor-da. Foyda kelish. Misol uchun siz 50 ming dollar uy oldingiz, 3 xonali uy. 500 dollar foyda kelyapti. Lekin shu 50 ming dollarni menga berdingiz, men biznesga tikdim. Sizga 1000 dollar beryapman. Samaradorlik qaysi biri yaxshi? Yaxshi, lekin uyingizdagi risk ham biznesda risk kattaroq. Tushundingizmi? Samaradorlik baland bo'lsa, daxod risk ham paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Shunda uy passiv sizga bergan yo'q, u ham investitsiya, bu ham investitsiya. Ikkalasini darajasi har xil, daromad keltirish darajasi har xil. Risk ko'proq ularning. Passivdan kelgan daromad kapitalga qaraladimi? Passivdan kelgan daromadda kapitalga. Agar o'sha ortsa mana bundan, mana bular boshlanishida mana bu yoqqa tashlaysiz formulaga. Endi ma'muningizga yetib, ortsa o'sha kapitalga tashlaysiz. Mana formulaga yarmi o'sha 20% ha, ortganini bu yoqqa tashlaysiz kapital. Ayni daromadni oshirishdan maqsad nima? Kapitalni oshir qilishdan maqsad daromadni oshirish. Daromadni oshirgandan keyin birinchi ma'munga yetib olish kerak-ku, to'g'rimi? Oshirdingiz, oshirdingizda keyin yetib olgandan keyin bu yoqqa yana o'sha kapitalga tashlayverasiz. Yangi kapital qilishga o'sha yo'naltirasiz.